tepelerde yem var. İşkin aç kuruş. Beş dört yıl. Mu var yani. Ben muhtemel daha keder bana. Ah son. Buyum şunu mu? Paçım dediz mi? Buyum paçım değil lan ki. Merak 5 milyon 920 bin som çıkıyor. Zor bunu açık ancak veririz. Delik et şunu size. 1 milyon 250 bin som. 50'den ödü biraz. 50'den ödü biraz. Bereke pazardan çıktı deyilsin. Valdi. Özünüz baha biraz da. Ben o yüzden öyle küçülerdi deyin sizdeki hakkı onu buladı. Kilin tıspatı da bana. Hoppa doğru. O bunu açılan mamudan buladı. Turalı etkence oyununuzda. Hemen gelsin oğlum ekim. Hürmetlik. YouTube tanışabilirler. Hem de Bereke Bazar YouTube yani. Aşağı diyor bunu açıları. Bana bugün biz Namangan viloyati 3 tumani Jidakaba mahallasiga kelganmiz. Akalar bilasizlar, juda yetta assortiment ko'p darvozalarda. Shular sizlarga chiroyli qilib ma'lumotni beraman. Ismatul aka Xorbek, Zurdun aka assalomu alaykum. Aka yaxshi kelib oldingiz, chaqirdingiz. Assalomu aka. Kengash boshlab ko'raylik. Assalomu alaykum. Aka qinalmang. Avvalambor Baraka bozor obunachilariga assalomu alaykum. Yashang. Aka xudo xolosa biz sizni juda kuzatamiz, oilaviy kuzatamiz. Hali chorvachilik ishlaringizda. Yashang, rahmat aka. Endi aka obunachilaringizga bir qo'ydi puliga, moldi puliga aksiya qilib darvoza qo'yib yubordik aka. Yo'q, gap yo'q. Tanishtirishimiz aksiya bo'lib ketdi aka. Mashalloh. Obunachilar videoni boshla, laklarni bosib qo'yinglar. Ismat aka qo'li o'ta gulagan. Endi darvozalar baqvaldan ko'rib akalar videoni oldi. Videoni boshdim, mazza qildim. Ani aka Zurdun aka. Qo'ydi puliga. Ha. Darvoza ko'rsating-chi. Mana zinaga ham pastdan chiqadigandek narxi ham o'sha pastdan boshlaymiz aka. Bo'ldi. Mana shtampovka aka. Ha. Listi 1.3 ta bo'lgan. Aha. Endi 3 metr balandligi 3.5 metr aka. 3.5 metr a? Choklamni ko'rib qo'ying. Choklari zo'r. Xudo xolosa listi 1.3 bo'lgan aka. Tagi shvillar. Lobboy darvozaning tagini shvillar qo'yib beramiz aka. Mustahkam bo'lishi uchun. Ramkalari 8 ga 6 bo'ladi aka. Ha ha ha. 1.3 stena, 6 ga 4 ham 1.3 stena aka. Aka, misol uchun gapingiz bo'ldim, quyoshga, yomg'irga, suvga nima deydi kraskasi? Aka, xudo xolosa unisiga 5 yil garantiya beramiz. 5 yil garantiya bor. Aha. 8-9 yildan beri shu sohadamiz aka. Ha. Darvoza temirchilik, liboy sohadan qilamiz-da temir ishlarini. Yashang, rahmat. Endi aka, mana uni 1 kvadrat metri 450 ming so'mdan 700 ming so'mgacha chiqadigan varianti bor. Yashang, bo'ldi. Lekin nima pullar, a? Ha, shuni o'zi, shuni o'zi 550 ming so'm 1 kvadrat metri. Ha. Buni guldangda aka? Gul, shtampovka bo'ladi. Ikkinchi qavatmi bo'ladimi? Birinchi qavat ustiga? Yo'q, bir qavatli shtampovka bo'ladi. Bir qavatli bo'ladimi? Shunaqa aka. Endi buni mana shu holatda narxiga keladigan bo'lsak, 5 million 800 ming so'm. Shu turishi? Shu turishi. O'sha bitta qo'chqorni pulga beramiz-da. Bo'ldi, bo'ldi. 6 oylik qo'chqor pul ekanda aka. 6 oy, 1 yilmi? Endi aka, mana darvozamiz Tashkent Pason deyiladi-da buni. Aha. Lisi 1.8 aka, lisi. Mana o'zingiz ko'rsangiz ham bilasiz. Ikkinchi qavatiga polniy karni sotib aylantirib chiqilgan. Ha ha ha. Germatexda shakar qilib sepilgan aka mana, yomg'ir tomchisiga o'xshatib. Biz videoda ham yaxshi ko'rinadi. Ha, sekin ko'tarilamiz aka. Nech pulaga bir jaydarni ovoz puliga beramikan kichiroq. Bu aka 1 kvadrat 950 ming so'm O'zbekiston bo'ylab. Aha. Voha, vodiy farqi yo'q. Aha. O'zbekiston pasporti bo'lsa bo'ldi aka. Endi bu aka narigindan metal yaxshiroq buniki. Nechi qavat bu aka bu? Bu bir qavatli varianti bu. Bir qavatli variant. Endi mana unga yaqinroq olib kelsangiz ko'rasiz aka. Polniy 10 ga 5 profil qo'yilgan. Ikkilik stenada mana. Biz ursangiz ham bilinadi tagi shvillar. Bemalol joyga 1.5 ga 1.5 aylantirib chiqilgan. Bu endi hozir darvozaning ko'pini ko'rgan bo'lsangiz aka suv to'planib chirishni boshlaydi. Shunaqada shuni so'rab qo'yib. Oldini olib aka yomg'ir to'xtamaydi, tush ketadi. Ha ha. To'planmasdan ketadi aka. O'zi mashina yurgandan keyin atib qo'yish kerak. Darvozani atib qo'yish kerak, suv tegmaydi. Atib chiroyli qilib qo'yilsa turaveradi aka, xudo xolosa. Yashang. Ruchkalar qanaqa bo'ladi, Ismatali aka? Ruchkalar aka kelishuviga qarab Zuberzan qo'yib beramiz. Eng zo'ri Zuber. Eng zo'ri Zuber aka. Undan zo'ri ham bor endi, raznitsasini kelishamiz uni. Kelishamiz. Keyin bitta savol qiynayapti aka, vohaga deb qo'ydingiz, vohagacha uy javob berasiz. Vohagacha aka o'zim borib joylarni o'lchayman. Bir. Ha, to'shni razmerlarini olib borib qo'yaman. 2 marta o'rganar ekanda. Endi aka ishimiz shu, xalq nur mazza qilsin. Ye, mashalloh. Mana aka buni kvadrat 950 ming so'm. Mana nechta kirib boradi uyimizga? Aka bu 14 millionga. 14 millionga. 14 bitta xunajinda puli. Bo'ldi, bo'ldi. Kattaroq xunajin puliga. Mana aka mana o'sha skromni chiqqan varianti bu. Qani? Lisli darvoza bu ham. Gitara pason deydi aka. Ha, ha. Mana o'z mo joylariga qarasangiz gitaraga to'g'chab turadi-ku. Ha, fasoni shunaqa ekan. Ha, bu 2 qavat bo'lgan endi. Sekin ko'tarilyapmiz-da. Jiddilashyapmiz ekanda. Mana mana 1.8 lik 1-chi qavatiniki aka. 1.8, ha. 1.8. 2-chi qavatiga buni bosilgan mana o'zi monondan qo'yib, buchashashba. Bu baqvat ekanda bo'lsa. Xudo xolosa, aka chiroyli chiqadi. Buni
Yollar ham shivirli aka. Qirg'oq buniki profilda bo'lgan aka. Haliga travertin joylarga atkozga yaxshi kachdi va yaxshi profilda. Travertin yo'lga gapirar ekanda bo'lsa. Qirg'oq aka. Bular qanchaga? Qanchaga buni? Aka 1 million 200 ming so'm. 1 kvadrat. Kvadrat. Borib o'rnashi bilan. Obsh necha bo'ladi mana shu? Aka mashq holati 14 million 700 ming so'm bo'ladi. 14 million 700 ming katta ekanda, katta uylarga. Buni kichiroq varianti ham bo'ladi. 3.5-3.5 aka razmeriga qarab yasaymiz. Ha, ha. Telefon qilishadi. Borib eni bo'yini o'lchaymiz, katalogdan tanlashadi. Ismat aka buni egasi bor hammasini. Navozalarda. Ha, mana ikkitasini sotamiz. Aha, bu ikkitasini. Ikkitasini sotib o'ramiz. Qolgan hammasi zakazga yasalgan. Zakazi bor. Nima qilyapti? Aka, mana Qashqadaryoga ketadigan darvozamiz. Ha, o'shani so'ramoqchi edim-da. Sharsab, o'zi aksingiz ko'rinadi aka. Egasi ham ko'rsa kerak videoni hozir. Ha, aka, kuzatib turishadi sizga ham obunachi ekan u akalar. Yo'q, gap yo'q, gap yo'q. Mana aka, aksingiz ko'rinadi, gold svetda bo'lgan. Ha, uni nimasi Gulyam aka odamda qortaydi. Bu suyak qo'yiladi aka bunga. Ha, akalar mana chokolarga yetmayman. Suda qolamiz. Ishlariga baho beringlar, akalar mana. Ulaq-ulaq bo'lmaydimi desizlar? Yo'q, bo'lmaydi aka. Misol vodiydan zakaz beradi degan bo'lsa, telefon lakasda tashlaymiz, kelib ko'rishadi. Ha. Kraskadan oldin. Voqadan bo'lsa, polni videoda jo'natib turamiz aka. Kraska bo'lmagan oldin ko'rib oladi. Kraskadan oldin bitta ko'rib olishadi, keyin uni bo'yaymiz aka. Endi bu ham 1.8 listi. Musmala qo'yilgan. Aha. Alkafon yopishtirilgan aka mana. Aha. Darvozani holati. O'ndamagan siyobiga sal qimillashni hisobiga tovush bor, atak o'zida yo'q. To'ppa to'g'ri. Aka bu 3.70 ga 3.60 balandligi. Necha bo'ladi shuni puli aka? Buni puli aka 16 million bo'ladi. 1 million 300 ming so'mdan. Bitta yaxshi novoz puli ekan akalar, bir 200 kg novoz puli ekanda 80 mingdan hisoblasam 16 million puli bo'ladi. Chiroyli qilib qo'yib beramiz aka, garantiyali qilib. Nima ichidagi endi profillari qimmatlashgani hisobiga killa ko'payapti darvozada vazmi bo'l. Mana ular ham oshadi aka, mana shu 2 lik stenkada bo'lgan. Kraskasi ham aka yaxshi kraskadan qilingan. Aka shtampovkaga 5 yil dedim boshida. Bunga 8 yil. Xudo xolosa. Endi aka mana nima deyapti ko'ringchi. Bu aka mebelmi bu? Mebelni darvoza aka. Mana shunaqasi ham chiqibdi-da aka. Lekin u temir aka? Ha, yo'q bu yog'och. Ha, yog'och. Yog'och MDF aka. MDF. Shunaqasi ham chiqibdi endi. Ko'ring, o'zingiz baho beringchi bunga aka. Aka, men bunaqa darvozani ko'p Buxoroda ko'rganmanmikan? Buxoroda aka? Buxoroda. O'sha tomonlar yaxshi tortadi aka. Ha, ishni ko'rgan ekanman aka. Aka, bu darvozamizni eshigi addinni endi. Misol, narigilarniki ichida edi kalitkalari. Endi buniki dvoyno yana tustun tushgan aka. Bu darvozani ko'proq navez tagiga qo'yiladi-da. Ha, shunaqa aka. Endi bunga ham bu ham turaveradi. Mana joylarga fondni lak sepganmiz-da ustiga. Aha. Lakni bilasiz, yomg'ir ushlamaydi. Aka, bu eni 3.90 bo'lgan. Hop. Balandligi 3.50. Buni kvadratini 800 mingdan qo'yib beramiz aka. 800 mingdan olamiz. 800 ming so'm. Necha bo'ladi turishi endi buni? Aka, buni turish 10 million 500 ming bo'ladi. 10 million 500 ming. Ha, ha, yaxshi aka. Borib o'rnash bilan bu ham O'zbekiston endi mana qismiga aka. Suv sepiladi o'zimizni uy sharoitlarida. Suv tiyganda yog'och babish ko'rsatmasin deb temir qo'yganmiz mana. Bo'ldi, tayyor. Bo'l, tushunarli, tushunarli. O'ylangan ekan o'tirapini. Chiroyli qilib yasaymiz. Pianina pason aka. Qanaqa pason? Pianina deydi buni. Pianina bu. Nomlari ajoyib gitara. Nomlarni o'zimiz qo'yganmiz. Aka, buni eni 3.30 balandligi 3.5 metr. 3.5 metr. Ha. 2 qavatli bo'lgan. Mana listda 2lik bo'lgan buniki aka. 1.8 emas. Bu hammasidan baqvat ekan. Hammasidan baqvat. 2lik bo'lgan listda. Gullarni ham keltirib qo'yibsiz-da aka. Ha, qo'l mehnati chiqariladigan narsa-da bu. Qo'l mehnati. Mana mana shu joylarni ham ko'ring, defekti yo'q aka. Bu matbiy bo'lgan. Bu baqvat darvoza ekan. Nech pul bo'ladi buni puli? Aka, buni puli 2lik listda siz obunachilaringizga skidka qilib bir klientlar mazaq qilsin deb aka, buni narxini 1 million 100 ming dedik. Kvadrati 1 million. Obsh qancha bo'ladi shunda? Aka, bu obshi 13 million bo'ladi. 13 million. 13 million. O'ta baqvat darvoza xohlaganlar uchun ekanda bu. Ha. Yaxshi. Xudo xolasa aka, chiroyli. Bu ham pianina. Bir qavat. Boshqacha rang ekan bu. Bir qavatlisi bu. Mana joyi yulib chiqarilgan mana. Bu bir qavat. Buni eshigi endi monomda aka, mana yana bir savora qildim. Bu joydan kirib chiqiladi-da. Mana kalit arkani ichidan. O'zi topish ham qiyin-da. Yo'q, men hozir o'yladim. Endi bu razmerimizda aka mana. Bu o'rbicha ekan mana. Ha, addinni ochiladi. Addinni ochiladi. Bitta dvoyni ustuni bor buni. Ichlarini bitta ko'raychi aka. Bemalol. Mana obunachilarim qanaqaligini ko'ryapsizlar.
Ay yaxshi aka. Endi aka bunga polni hozir mana. Mana joyiga ichkari zazor ko'rinmaydi odam mana. Yaqinroq olib kelsangiz ham bo'ladi mana. Mana joyini ko'ring, odam ko'rinmaydi. Ko'p darvozalarda yaxshilab zin solsangiz ichkarida ko'rinib qoladi. To'ppa to'g'ri, ha. Shularning hisobini olganmiz aka. Tagi shviller bo'lgan. Bu bir qavat bo'lgan. Eng kerak narsa shuda aka. Shunaqa ichkari hozir zvonokda ham ayollar erkaklarga oddiy qo'yishyapti-ku ko'rgan bo'lsangiz. Shunaqa. Instagramdan ko'rdim. Aka buni eni 360 balandligi 3.5 metr. 360 3.5. Buni aka kvadratini 1 milliondan qilib beramiz. Nariki kvadratlisini 1 million 100 mingdan. 1 million 100 ming to'ppa to'g'ri. Buni 1 million qilib beramiz aka. Opsh qancha bo'ladi puli? Bu aka 14 million bo'ladi. 14 million. Obunachilarimiz buni kichik razmerli ham bor. Endi men hozir aytishda nima qilyapman? Misol ozmas 100 ming 200 ming razmisasi bor-da. Xayri bor. Ha. Hamma savdogarda xayri bor aka. Endi aka sekin oshayapmiz-da. Aha. Qani ketma ketlikda. Birinchi uzoqdan ko'rsatinchi klientlar o'z baho bersinchi aka. Mana obunachilarimiz. Bir-biridan go'zallar g'ozalar. A zo'r ishlab qo'yibsiz aka. Aka shunday. Bunga mensa ko'proq berganmi deyman-da. Nima kelasiz? Sochingizni taraysiz, uch bo'ldi, o'ynab shart emas, ketaverasiz. Gap yo'q, gap yo'q. Bu nima degani aka? Haytekka o'xshayapti. Haytek aka. Haytekni taroq varianti. Ha. Odatda qayta yonga kesib, uzunga ketkir yangi ideya qilganmiz aka. Yangilik, yangilik. Endi buni bor narsadan maqtaymanda, mana uni qarang, yonini. Gabaritni qarang, o'nga 10. 2x2 yana. Voy, akalar eng baquvvat degan. O'nga 10. Aka, aka buni kvadratni nech pul deyapti? Buni kvadratni 1 million 300 ming so'mdan. 1 million 300 ming so'm. 1 million 300 ming so'm. Aka, eni 3.5 metr. Ha. Balandligi ham 3.5 metr. Tepasi havo aylanib tursa, yorug' tushib turishi uchun skvaznoy qilib lazer gul qo'yganmiz. Yaxshi o'ylabsiz. Ha, endi tagi shviller har doimgidek mana. Aha. Bo'ldi. Gap yo'q. Buni kalitkasidan topish qiyin, shep. Kim aka? Shu joy kalitka bo'ladi. Mana list ustiga qo'yilganda bu. Ha, list ustiga qo'yilgan. Mana prutimiz ham aka, bru 8 qalinlikda bo'lgan, list 2 qalinlik bo'lgan buni. O'zim ham o'yladim, 2 qalinlik deb shuni. List 2 qalinlik mana, qo'rqmay nima qilaverasiz. Opshi nech pul aka endi aka bu turishi? Aka shuni qarab turing, mana kameraga olib keling, hali bir yolg'on nima bo'lmasin, buni qarab turing. Menga qarating mana. 3.50 ga 3.50 ga. Ha. Ko'paytiramiz mana. 1 million 300 ming so'm. 15 million 920 ming so'm chiqyapti. Obunachiga qanchaga berasiz? Dil ketishimizga. 1 million 250 ming so'm. 50 dan o'tib berasiz, kavalar. 50 dan o'tib beraman. Baraka bozordan chiqdi deysiz. Bo'ldi gapi. Obunachilarimiz chiroyli ekan darvoza. Endi haytekni o'sha birga bir varianti. Qismatlarga. Xo'p aka. Yaxshi niyatda novoz boqatda bizni yo'nalishni chorvaydi-ku. Shunaqa aka. Hozir uy joy olishadi, mashina olishadi. Obunachilarimiz mana shunga dili ketib qoldi. Yaxshi novoz pul ekanda. Aka, xudo xolasi bitta. 10 ta novoz bo'lsa bittasi darvoza ekan. Darvozaga. 9 tasi boshqa mashina poshnaga bo'lsa. Aka. Gap yo'q. Keyingisi aka. Haytekda aka birga bir varianti. Ha, mana. Chiroyli ko'rsatib olaring, keyin abzor. Endi hayting uy bo'lsa bu yomon gapiradi-da. Bu aka cho'rad, liboy uyga. Aka. O'zi hamma narsani aka darvoza ochadi deganda. Bilasiz o'zingiz ham. Endi kiraverish tini bo'lsa, ham keyin. Buni aka zakazga qilganmiz. A, zakazgami bu? Qo'qonga ketadi bu sizlar tomonga. Ziyonmalangi o'rnatamiz. Aka o'rnatganingiz ham siyomka qilib berganingiz. Xudo xolasa aka telefon qilaman, o'sha birga birga o'rnatamiz ekalamiz. Bo'ldi gap aka. Aka buni eni 3.70. Aha. Balandligi 3.5 metrda bo'lgan aka. Aha. Endi buni kalitkasi mana ochib yopishdan qulayliklarini qarang buni. Qani aka? Aha. Yengil. Zamoga mana o'sha degan joyini qarang. Kichkina buvak ham totib yopib ketaveradi. Aka orqasini ko'rib qo'ysa bo'ladimi? Orqasi bemalol aka. O'nga 10 bo'lgan aka. Yo'q, 10ga 10 bo'lgan. Bu zakazga 2.5 stenasida bo'lgan. Mana ular orqa taraflari ham. Mana orqalari. O'ta baquvvat ekan. Ideal darajada. E, mana center zamok qilingan aka. Ochib yopishga mana. Ha, ichkaridan-da bu. Tepa pas qilib yurmaysiz. Bitta zamon, ha. O'rtadan bitta uriladi bo'ldi. U nima qolib ketdi? 10 yil avval shunaqa edi. Yangilik va obunachi. Aka, endi bu tagi bru 8 list. Tagi. Bru 8. Ha, mana qora joylari listda hozir polni. Xo'p, bag'ida necha bo'ladi? Steklavata solib bru 5 listni gipkada bukib turganmiz. Orasiga steklavata solib mana aka. Ovozini qarang. Qani aka? O'zingizdan bir urib ko'ring. Aka, mehnat ko'proq bo'lgan ekan-da. Shum yo'q, qo'lni qo'l mehnat chiqqan aka. Mana bu joylari ham qo'lni sumka qilingan.
Maşallah. Aytganimda pond aylantirib chiqilgan, ichkari ko'rinmaydi, soya ko'rinmaydi. Musofirdek akalarimizga ko'proq yoqdi mana shuni o'ylayman. Chunki bu shumkasi bor ekan. Ha, xudo xolasa Rossiya, Qozoq, Koreyadan chiqishadi, ishlarni birga-bir qilib, o'sha rasm bo'lsa rasm, shunday bo'lsa shunday bitiramiz. Aka, nima telefon qilgan bo'lsa, sizga tutib berishlar kerakmi oldindan yo ishonaverasizmi? Deylik, mana shu darvozani misol uchun 17 millionga kelishdik. Hop. Endi u klient bilan men o'tdan ushab turgan ozmoz zakolat berishadi. Men nima, ozroq. Xolasi bir piyola choy olib chiqib berishsa uylardan zakolat u yonda. Bo'ldi gapi. Biz ham endi sakamiz chiqirligini ko'ryapsizlar obunachilar. Aka, buni endi 1 kvadratini 1,350,000 so'm buniki ham. 1,300 qilib yuboring shuni aka. Ketdi 1,300. Sizni orqangizdan chiqsa 1,300,000 aka. U bilan bir xil bo'ladi-da pul o'shanda. Xo'p, xolasi chiroyli qilib qo'yamiz aka. Kirib borish qancha bo'ladi shunda aka? Kalkulyatorga urasizmi yo bilaverasizmi? Buni ham aka shu halol qilib urib beraman aka. Ha, uringchi 1,300 dan ketdi. Qarab turing. Maşallah. Mana. Qotiroq ekan bu. 16,800,000 so'm. 16 million. A, bo'ldi. Bormaydi, Zuber zamonlari bilan aka. Boradi, shu pulni beradi, uyga kirib o'rniladi. Endi Narvon, Parvon sal ko'tarish yordam berishadi. Bo'ldi shunaqa gapga. Pul berdimmi deb nima qilinmaydi-yu? Shaxsan menga yoqdi. Ikkalasi ham ikki tomchi suvga o'xshaydi, bir-biriga o'xshaydi-ku. Yaxshi. Xudo xolasa aka, borganda Qo'qonga qo'yamiz, o'zingiz obzor qilasiz. Aka, chaqiring, gap sport bilan boraman men. Aka, nima deyapti? Qo'qonga ko'ring, buni endi aka, o'xo. Mana. Obunachilarimiz dahshat edi, darvozani. Keling aka deb. Aynan qilib. Aka kelinglar deb. Uydan chiqqan bo'ladi. Yo'q, haytek variant bo'lgan. Bu nechi qavat? Modal aka bu. Aka, bu 2 qavat varianti bo'lgan. Aha. Hozir syomka qo'yaylik. 1,400,000 tog'a. Kvadrati. Mana obunachilarimiz ustun. Kelishtirib beramiz, kelaverasiz. Klientlar so'rab turishdi. Ha, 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 ha. Aka, endi buni boridan maqtay, mana yonidan ketdi. Rastis kishivelli. Rastis kishivelli. O'ta baqi bor. Uloq yo'q umuman. Bu yerga cho'kadigan narsa-da, endi ushlab turadigan narsa. Ha, endi mana pachinniga. Pachinniga. Shars etkali bo'lgan. Ha, yosh bo'lgan o'chirar ekan. Pachinni bo'lsa. Chimchalakka ketadi, kung fu usulida. Gap yo'q, gap. Adnalishga qilingan ekan. 40 sm turba qo'yilgan. Turba qo'yilgan. Sandiqlari ham o'ziga yarasha qo'yilgan ekan. Uyanda, uyam shunga yarasha bo'lish kerak edi aka ekan. Baqmat. Ya, uyni tushiradi. Birinchi darvoza qo'yib, keyin uyni qurilaveradi darvozaga qarab. Gap yo'q. Endi mana narigi darvozamizda polni qora edi aka. Ha. Endi bunga lazer qo'yilgan. Lazer qo'yilgan. O'ta boshqacha gul chiqish uchun. Buni orqasi ham kraska bo'lganmi aka? Buni orqasi kakpalojni aka, mana uni birinchi orqasini urib, keyin buni yopishtirib, ustidan beriladi aka. Bo'ldi. Tepalari ham polni lazer bo'lgan aka. Aka, bu nechki bo'ladi hozir turishi? Aka, darvozani o'zi tushadigan joyi eni 360, balandligi 340-da. Darvoza kiradigan joy. Endi buni nalichga qo'yishlar 40 sm-dan 80. Ha. Darvoza undan yana atkos olish shart emas. Yopishtiriladi bo'ldi. Yopishtiriladi bo'ldi. Tepalariga ham bor. Eshikni ochib qo'y. Eshikni ochib yopish. Mana qarang, mana barmoqchamda aka mana. Oson. Bu ham o'sha nima? Pachinnik dedingizmi? Bu ham pachinniklar aka. Mana aka yonlari. Qani, orqasi ko'tarichi. Ha, bu ham sentr zamoydiki. Ha, bu ham ochib ko'ravering bemalol aka, o'zingiz. Men ochsam, men ochavering qonatni ham ponni. O'zingiz baho berasiz-da. Men ochsam hali kuchlatdi, endi sizniki haqqoniy bo'ladi klient sifatida mana. To'ppa to'g'ri. Obunachilar nomidan bo'ladi. Turadi aytgan joyingizda. Ismatali aka. Hova aka. Bitta naqd chiroyli qilib beringchi. Bo'ladigan qilib, aka, oladigan qilib aka. 1,400,000 so'm qilib beraman. 1,400,000 dan. Qo'ydim. Bularni nechki vaqt bo'lyapti? Bitta kalkulyatorga uring, aka, bir ketib qol. Mana, halol bo'lsin, aka, o'zingizni oldinglar aka. Qani? Mana. Hop, endi 360 ga qo'shiladi-da nalichkasi aka. Men ko'rmayapti. Mana, 360 ga nalichga qo'shiladi. Hop, hop. Turi 40 bo'ladi-da endi. Aha. Hop, bo'yi va 40 sm qo'shilsa, o'zi bo'yi chuqurib bo'lsa 380 ga aylanadi. Ha. Mana ko'paytiramiz 1,400,000. 23,400,000 so'm. 23 million ekan aka. 23 million so'mga qo'yamiz aka. Xudo xolasa shu razmerda bo'lsa endi joylarini katta kichigiga qarab yasalaveradi uni. Aha. Mashalloh. A, zo'r aka. Aka, ishlaringizga aka. Uyingizga ham bitta qo'yamiz shundan. Tavsiya qildim sizni o'zingizni uyingizga ham. Xudo xolasa aka, yaxshi niyatda. Qani keyingisi aka? Mana aka, haqiqiy shu Samarqand darvoza, shohona darvoza deb chiqishyapti. Lekin rosa ko'pchilik qo'ydi Samarqand mana shu darvoza. Samarqand darvoza endi u buni nalichkasi yo'q variant aka. Aha. Yoni o'sha narigilarda o'nga 10 da bo'lgan baquvatida.
Pachinlik o'sha. Pachinlik. Ha, pachinliklar. Oson. Oson o'sha. Chap qo'l bilan, o'ng qo'l bilan ochilib ketaveradi. Endi aka buni kalitkasi o'yinda o'rtada chiqqan. Mana shu bunda. Aha. Mana. List 2 qavatli. Biri 8 list bo'lgan. Bu ham baqvat aka. Bu tepasi 2-chi qavat bo'lgan mana. Xudo xolasa aka. Bu qancha ekan endi kvadrat aka? Aka, buni kvadrat 1,450,000 so'mdan qilib beramiz. 1,400,000. Bu bilan bir xil ekanda bo'ylab, shunaqa aka. O'zbekiston bo'ylab. Xohlasa shvillar, xohlasa profilni qalinidan deysiz. Bu aka nech pul kirib oladi? Aka, mash darvozamiz 19 millionga bo'ladi aka. 19 millionga? Aha. Agar xuddi shunaqa hali baquvvat stilda bo'ladigan bo'lsa, buni yaqindan olib kelsangiz aka. Buni o'zi kraskani ham ko'ryapsiz, bir xilda sepilgan. Aha. Germatex. Bunga mehnat ko'proq ketar ekanda aka. Chok topolmaysiz aka. Mana mana zavod ulaganmi, biz uladik nimada? Mashallah, mashallah. Chok topolmaysiz. Birinchi o'rinda halollikda, Ismatali aka. Halol bo'lsa, yaxshi bo'ladi aka. Aytadi, halollik foydadan ustun aka bizda. Shunaqa. Sizlar bir marta odam va sizlar aytyapsizlar, 9 yildan beri shu bilan shug'ullanaman deyapsiz. Shunaqa. Chiroyli qilib bitiramiz. Ismatali aka, bizga yoqdi darvozalar. Endi aka o'sha gap. Bizni nomimizdan kelgan bo'lsa, skidka bor aka. Skidka bo'ladi, xayri bo'ladi. Siz aytib, baraka bozor deysiz, skidka bor aka. Yashayram. Chiroyli qilib qo'yamiz. Aka, muammo bo'lmaydi. Sizni surishtirib keyin keldim-da men. Bemalol, o'zi sizga darvoza porvoza qo'ygan bo'lsangiz bilasiz. Hali kun o'tib ketdi, pun o'tib ketdi, bo'lmaydi. O'sha narsa bo'lmasi kerak-da. Men telefon qilgandan so'ragasiz-da baribir, qanaqa bo'ladi, yaxshimi? Aka, sizni men so'radim, lakastani ham tashlab so'radim. Ha, lakasta ham bor, xolasa lakastani ham qo'yib borasiz. Bo'ldi, Baraka bozor 23 qo'yasizlar, obunachilarim Telegram guruhim bor. O'sha kerak lakastani chop qo'yaman. Ismatali aka, rahmat aka. Xolasa telefon qilishadi, musofirdagi akalarni ham ishini bitiramiz, chiroyli bo'ldi gap. Aka, pul o'tkazish yo'li ham bormi? Plastik, onlayn savdo, hammasi. Hamma har xil stilda olaveramiz. Naqd pul, pul o'tkazish, plastik, xirichlarni ham bor aka. Yashang aka. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Obunachilarimiz kelaverasizlar. Xizmatimizni ko'ryapsizlar. Yana boshqacha aka, darvozadan rasm tashlaydigan bo'lsa sizga, o'shani ham qilib berasizmi? Qilib beramiz. Katalogimizda 100 dan ziyod darvozalarimiz bor. Telefon qilishgan joyga obzatini olib boramiz. Ichidan tanlashadi, unga qarab rangini, kraskasini qilamiz aka. Alloh rozi bo'lsin. Obunachilarimiz kelaverasizlar. O'ta arzon, qulayingiz joy ekan.